Aqua Power kompaniyasi bilan birgalikda Qoraqalpog'iston hududida 3-500 megavattdan bo'lgan yangi shamol stansiyalarini qurish bo'yicha investitsiya bitimi hamda undan ishlab chiqarilgan elektr energiyani sotib olish bo'yicha shartnoma imzolandi. Ya'ni PPA deyiladi. O'sha shartnoma imzolandi. Bu nima degani? 1,5 gigavat yangi muqobil energetika hisobidan yangi generatsiya tashkil qilinadi degani. Bu albatta hozir shu imzolangan hujjatlar asosida Aqua Power kompaniyasi shu moliyaviy shartlarni hammasini moliyaviy institutlar bilan kelishgan holda keyingi yil ichida barcha tashkil ishlarini yakunlab 24 yilda qurilishni boshlaymiz. 25-26 yillarda navbatma-navbat quvvatlashga tushiriladi. Ushbu bitimimiz summasi qiymatini. Endi summasi nima desa bo'ladi? Har bir 1 megavat yoki o'sha gigavatiga oladigan bo'lsak, 1,5 milliard dollar atrofida degani. Endi bu hozirgi bozor konjunkturasiga qarab o'zgarib oladi, boradi. Buni eng asosiy ko'rsatishini shuni aytishim mumkinki, bu 100% xorijiy investitsiya, xususiy investitsiya asosida amalga oshiriladi.